Qaranglar, hozir men bugun yangi narsa topdim. Ustani aniq bugun pulini olamiz. Yana nima keldi, shogird? Sizga zo'r Yana narsa nima topib bo'ldi? keldim. Mana qarang, shar, oddiy shar. shar. Ichida hech narsa yo'q chini. Hop, Ha, mana hozir qo'yaylik-da. Hop, shar. Nima qilish kerak bu sharni? Ha, to'xtab turing, ko'rinmay qolyapti. Buni olib turing-da. Ha, qani? Qarang, mana oddiy shar. Turib olaychi men ham hozir. Hop, Mana turib oling. karavotga surtasiz. Hop. Mashina teginmasdan, yo yina saymasdan yoki bo'lmasa bir yoqmasdan yorib qo'yish kerak. Qanaqa qilib yoraman? Mana abadayni, Fizически teginmasdan yorish kerak. Abadayni, shabadayni qilib yoraman. Endi nima qilsangiz qilingki, lekin teginmasangiz bo'ldi. Hayronman. Bunaqasini men hali hayotimda ko'rmadim. Bilmayman, buni men cho'ta tushunmayapman. Nima qilishni ham, boshqa qilishni ham. O'zingiz bilsangiz, biz O'ylanib ko'raylik ko'ring. o'zingizdan. Men согласен man. Yengildingizmi? Ha, nima qilamiz? Endi qarab turing. Qani, kecha iftorlikdan mandalin qoldi. Hozir. Olingchi mandaliningizni. Hozir. Mana qarang. Mana oddiy mandalin, ha? Hop, mandalin. Hozir archdim. Hozir. Ko'ryapsiz, ha? Hech narsa tegmayapti, ha? Hop. Hech kim hech narsa sayib qo'yayotgan yer yo'q. Yo'q. Toychog'i. O'zimizni shashlik dastavkani qilib olaylik. Ey Alloh. Mingni oling, mingni. Mingni ko'rdim. Mana mingni. Miyalar tushib ketdi-yu.